Saodat asri qissalari. Yakkama-yakka olishuv. Rukona ibn Yazid bir kuni Makkadan tashqarida aylanib yurganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rib qoldi. Bu qulay bir tasodifmi yoki fojialarning boshlanishimi deb o'yladi. Yolg'iz edi. Yonida unga yordam beradigan hech kimi yo'q edi. Yakkama-yakka olishi yoki indamasdan o'z yo'lida davom etishi mumkin edi. Aslida bir necha kishini birdan yiqitishga Rukonaning ishonchi komil edi. Ammo ko'kdagi oyni ham hukmiga yurgizgan sehrgarga bir nima qilib bo'larmidi? Ey Rukona, Allohdan qo'rqmaysanmi? Seni da'vat qilayotganim ushbu dinga kirmaysanmi? Sening payg'ambar bo'lganingni bilsam, so'zlayotgan gaplaring rost ekaniga ishonsam, hech ikkilanmay qabul qilardim. Juda soz. Sen bilan kurash tushib, yelkangni yerga ishqalasam, payg'ambar ekanligimga ishonasanmi? Rukona mushtumini tugdi. Endi bunday taklifni rad etib bo'lmasdi. Men roziman. U holda kurashamiz. Rukona faqat mana shu yo'l bilan niyatiga erishishi mumkin edi. Ushbu qulay fursatdan oqilona foydalansa, mislsiz bir ishning uddasidan chiqqan bo'lardi. Bir-birlarining yelkalaridan tutdilar. Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallam uni bir siltagandayoq yiqitdilar. Yelkasini yerga ishqaladilar. Rukona qarshilik ko'rsatishga ham ulgurmay qoldi. Nima bo'lganini hali anglab yetmasdan zo'rg'a o'rnidan turdi. "Yo Muhammad, yana bir kurashaylik", dedi. Bekorga bunday demagan edi u. Chunki raqibining osongina bunday bir natijaga erishganini hatto tushida ko'rsa ham ishonmasdi. Nazariga ilmadi, ahamiyat bermadi va shu beparvorligining jazosini achchiq mag'lubiyat bilan totdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu taklifni qabul qildilar. Rukona juda ham suyunib ketdi. Bu daf'a Rasulullohning yelkalaridan qattiq ushladi va albatta g'olib bo'lish ishtiyoqida ayovsiz siqdi. Ammo ko'z ochib yumguncha bo'lmay yana yerga yiqildi. Hech narsani tushunmay qoldi. Qanday yengilganini ham farqlay olmadi. Sharmanda bo'lgan edi. U yoq bu yoqlarda ko'pchilikning orasida Rukona bilan kurash tushdim. Bir emas, ketma-ket 2 marta mag'lub etdim deyishi mumkin edi-da. Endi Quraysh orasida ko'krak kerib yurish unga harom bo'ldimi? Yana bir kurashsak deyman. Rozimisan, ey amakimning o'g'li? Bu taklif ham qabul qilindi. 3-marta yelkalar tutashdi. Rukona kurashga bo'rondek otildi. Qarori qat'iy edi. Ammo bu ham e'tiroz yordam bermadi. Bir zumda yana yerga quladi. Hech e'tirozga o'rin yo'q. Bir haqiqat shundan iborat ediki, bahaybat bir polvon kichkina bir bolani qanday qilib to'pdek irg'itsa, xuddi shunday bo'lgan. Rukona nafasini rostlaguncha ancha yerga ag'anab tushgan edi. 4-marta yana kurashni taklif etishga andisha qildi. Uni yenga olmasligiga 100 emas, 500 karra ishongan edi. O'rnidan turdi. Men guvohlik beramanki, ey Muhammad, sen tengi yo'q bir jodugar ekansan. Xudo haqqi, ushbu o'rtamizda bo'lib o'tgan kurash ham aql bovar qilmaydigan ishdir, dedi. Xohlasang, bundan ham g'aroyibini ko'rsataman. Ko'rsat, dedi Rukona. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldinda turgan bir daraxtga qarata xitob qildilar. Allohning izni bilan yonimga kel. Rukona ko'zlariga ishonmay qoldi. Yer yorilgan, daraxt xuddi yaproq ostidan, tuproq ostidan yurib kelayotgandek ilgarilar edi. Daraxt o'tib bo'lgan joy o'sha zahotiyoq yana asl holatiga qaytardi. Keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qarshilarida to'xtadi. Rukona tushimmi, o'ngimmi degandek barmoqlarini tez tishlab ko'rdi. Uyg'oq ekani beshak, ammo hozir qarshilarda turgan daraxt bir necha daqiqa oldin 100 qadamcha narida turganini bilardi. Rasuli Akramga sallallohu alayhi vasallam o'girildi. Chin qalbimdan ishonch bilan aytamanki, umrimda bunday sehrni aslo ko'rmaganman. Endi bu daraxt o'z joyiga qaytsin-chi. Rukona ko'rgan bu mo'jizasining qadrini bilmasdi. Yaxshilikka yo'ymadi. Allohning qudrati haqida o'ylashni ham istamadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga achinib qaradilar.
So'ng daraxtga o'girilib, Allohning izni bilan o'z joyingga qayt dedilar. Daraxt kelgan yeriga keta boshladi. Borib avvalgi joyiga o'rnashdi. Rukona bu yerdan ham ton ma'noda mag'lub va parishon bo'lib qaytdi. Mushriklarning yoniga borib bunday dedi: Sizlar Muhammadning yordami bilan butun dunyoni qoshlaringizda tik cho'ktirsalaringiz bo'ladi. Men undan ko'ra nafasi o'tkirroq jodugarni umrim bino bo'lib ko'rgan emasman. Nima bo'ldi ey Rukona? So'rashdi mushriklar. Rukona bo'lib o'tgan voqeani bir boshdan so'zlab berdi. Bir kuni sahobalardan biri: "Yo Allohning rasuli, johiliyat davrida qilgan xatolarimiz, gunohlarimiz uchun ham javobgar bo'lamizmi?" deb so'rab qoldi. Davrada o'tirganlarning ko'nglidagi savol edi bu. Har birlari o'sha davrda ozmi ko'pmi xatolari, gunohlari bor edi. Bu xatolarning aksarisi alamli, odamni uyaltiradigan darajada edi. Ayniqsa Umar ibn Hattobning butun vujudi titrab ketdi. U qilgan gunohlarning son sanog'i yo'q. Bir necha yildan beri mo'min musulmonlarga yetkazgan aziyatlarning o'ziyoq boshqa hisobga ehtiyoj qoldirmaydigan darajada edi. Hamma Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning javoblarini tahlika ichra kuta boshladi. Nihoyat javob yangradi. Islomga kirganidan keyingi hayotini sog'lom tarzda kechirgan kishi johiliyat davridagi hayoti uchun javobgar bo'lmaydi. Ammo musulmon bo'lganidan keyin ham gunohda davom etsa, oldingilari uchun ham javobgar bo'ladi. Irodasini yaxshilik yo'lida qo'llay olgan mu'minlar uchun ajoyib bir xushxabar edi bu. Allohning cheksiz rahmat va marhamati iymon keltirgan va iymoniga sodiq qolib, solih amallarni bajaruvchilarni shu zaylda mukofotlar edi. Ammo bu mujdani eshitsa ham Umar astoydil endi hamma narsa boshidan boshlanar ekan, xotirjam bo'lsam ham bo'laverar ekan deya olmas edi. Masalan, dod faryod ichida tiriklayin tuproqqa ko'milgan qizi va holdan toyguncha kaltaklangan kishilar nima bo'ladi? Bu ishlari beqiyos bir zulm edi. Bu zulmning asorati Allohga sajda qiluvchi insonlarning yuzlarida, ko'ksida, yuragida hamon armon bo'lib, dog' bo'lib turardi. Ularni rozi qilgan bo'lsa ham o'rtanayotgan vijdon bor. Bu vijdon azobidan qutulish oson emas. Mo'minlar uning islomga kirishini ulkan ne'mat va davlat deb baholadilar. Uning himoyasida o'zlarini bemalol his etib, boradigan joylariga uning yonidan xotirjam, hech qanday narsadan qo'rqmay boradigan bo'lishdi. O'zining ularga foydasi tegayotganini ko'rgan Umar ham bundan faxrlanar, Rabbiga hamd va sanolar, shukronalar keltirar edi. Ba'zan kechmish kunlarni xotirlashib, safar chog'ida loy yo shunga o'xshash narsalardan but yasab sig'inganlarni gapirsa, u ham qo'shilib kular, aql bovar qilmaydigan bema'niliklarga qanday yo'l qo'yishganini o'ylab hayron qolar edi. Makkalik mushriklar yuzaga kelgan jiddiy vaziyatdan aslo mamnun emas edilar. Ish tobora chappasiga ketayotgan edi. Yulduzlar kelsin, uyimizning tomlariga qo'nsin, sening payg'ambar ekanligingni tasdiqlasin deyishga ortiq jur'at etolmasdilar. Chunki bu talabni ham bajara olishiga endi shubha qolmagan edi. Hanuzgacha Rukona Allohning qudratini tan olmas, bo'lib o'tgan voqealarni esa boshqacha talqin qilar edi. 3 marta ketma-ket yelkamni yerga ishqaladi. Manot haqqi. Qanday yiqitganini ham ilg'amay qoldim. Daraxtni oldimizga chorlaganida, qani Rukonaning ustiga yur deb yuborsa-ya, deb jonim halqumimga tiqildi. Azbaroyi qo'rqib ketgandan daraxtni o'z joyiga qaytarishini iltimos qildim. Otamning boshi bilan qasam ichaman. Yulduzlarni yerga tushir desangiz, uni ham uddasidan chiqadi, der edi. Utba ibn Robiya so'z oldi. U bizning kuchimiz yetmaydigan bir kalomga suyanyapti. Darhaqiqat, o'sha kalomga o'xshash bir kalomni hech bir adib yo shoirdan eshitmadik. Bizga munosib bo'ladigan ish shundan iboratki, biz ham unga ilmiy bir ustuvorlik bilan javob beraylik. Shu yo'l bilan uni mag'lub etaylik.
unga hech qachon javobini topa olmaydigan savollar bilan murojaat qilaylik. Juda zo'r gaplarni gapirdik, ammo bizda ilm nima qilsin? Utba o'ylanib qoldi. Buning oson yo'li bor dedi. Yasribga boramiz, u yerda yahudiy olimlari bor. Ular bilan uchrashib yordam so'raymiz. Ular chuqur bilimga egadirlar. Menimcha eng ma'qul yo'l mana shudir. Shu fikrga e'tiroz bildirguvchilar bo'lmadi. Nadr ibn Xoris bilan Uqba ibn Abu Muayt mana shu vazifaga tayinlandilar. Qisqa vaqt ichida yo'lga hozirlik ko'rgach, tuyalarga mindilar. Ammo qattiq hushyor bo'linglar, dedi Abu Jahl. Ulardan savollarni va javoblarini eshitayotganingizda yoningizda zinhor kimsa bo'lmasin. Aks holda javoblar sizlardan oldin Muhammadning qulog'iga yetib kelishi mumkin. Bundan tashqari, u yerni tark etgach tilingizga mahkam bo'linglar. Og'zi bo'shlik qilib sir boy berib qo'ymanglar tag'in. Makkaga iloji boricha tez borib kelishga harakat qilinglar. Xo'p, xush qolinglar. Bir necha odim yurilgach Nadr tuyasini to'xtatdi. Sizlar ham bu yerda tillaringizga mahkam bo'linglar. Og'izlaringizdan gulblab qo'ymanglar niyatimizni. Shundan so'ng Nadr yana tuyasiga qamchi urdi. Necha kunlar davom etadigan bu safar kimning g'alabasi bilan tugar ekan, javob. Davs qabilasining mashhur shoiri Tufayl ibn Amr bir ish bilan Makkaga keldi. Makkada ancha-muncha tanishlari, do'st birodarlari bor edi. Mashhur shoir izzat ikrom bilan kutib olindi. Hol ahvol so'raldi. Ziyofat chog'ida Muhammad ibn Abdulloh ismli bir jodugar paydo bo'ldi. Duch kelgan odamni jin urganday o'ziga sehr jodu qilib olayotibdi deb uqtirildi. Bir qator misollar keltirildi. Unga kim quloq solsa, tuzog'iga ilinishlari muqarrar ekanligi, shu bois qadamni o'ylab bosish, hushyor bo'lish kerakligi ta'kidlandi. Bu mavzuda Tufayl juda ko'p eshitdi. Boshqa bir majlisda ham shu xususda suhbatga duch keldi. Oqibatda Tufayl ibn Amr yana to'satdan duch kelib qolsam, bilmasdan bironta gapini eshitib, tuzog'iga tushib qolmayin tag'in deb quloqlariga paxta tiqib oldi. Makka ko'chalarida shu taxlitda aylanib yurdi. Ishlarini bitirdi, tanishlari bilan ko'rishib suhbatlashdi. Ertasi kun tong saharda Masjidi Haramga bordi. U dargoh makkaliklarning ham ibodat qiladigan, u yoq bu yoqdan suhbatlashib o'tiradigan joyi edi. Ana kelyapti deydi. Tufayl qaradi. Barvasta bir kishi viqor bilan yurib kelardi. Chehrasidan nur yog'lar, kishiga ishonch bag'ishlaydigan bir ko'rinishda edi. Bunday yoqimli odamning jodugar bo'lishi biroz g'alatiroq emasmikan deb xayolidan o'tkazdi. Tufayl qarasa o'zidan boshqa hech kimning qulog'iga paxta tiqilmagan. Dunyodagi eng ahmoq odam emasman. Nega endi boshqalar qo'rqmagan kishidan men qo'rqishim kerak? Ular o'zini olib qochmayotgan kishidan men chekinishim kerakmi? Aql hushim joyida, iroda qo'limda. Qani bir eshitib ko'raychi, nimalar der ekan. Yoqsa qabul qilaman, yoqmasa hech kim meni qabul etishga zo'rlamaydi. Tufayl quloqlardan paxtani olib uloqtirdi. Muhammadning so'zlarini diqqat bilan tinglay boshladi. Hali hech kim eshitmagan, eshitolmaydigan g'aroyib edi bu so'zlar. Muhammad ibn Abdullohning chehrasi naqadar nuroniy, go'zal bo'lsa, bu kalom ham shunday go'zal, mukammal va jozibali edi. Bu so'zlar sehr jodu emasdi. Tufayl mashhur shoir sifatida Arabistonni kezib chiqqan, tajribasi yetarli. Safar chog'ida jodugarlar bilan ham uchrashgan. Ularning bema'ni, tuturuqsiz gaplarini eshitgan. Ammo bu so'zlar zimniga o'ziga xos bir mukammallik yashiringan edi. Har qanday zo'r adib, otashin shoiri ham bu kalom qarshisida dovdirab qolardi. Tufayl shu kunga qadar o'qigan eng ta'sirchan baytlarni eslashga urindi. Shundan keyin zehnidan Imraul Qays, Torofa, Zuhayr, Amr, Ontara, Labid, Xoris, Xonsa, Osha, Nabiga kabi
dong'i ketgan shoirlarning eng zo'r she'rlarini birma-bir o'tkazdi. Ular she'riyat cho'qqisini zabt etgan eng oldi shoirlar edi. Ammo ularning she'rlari, nutqlari hozir tinglayotgani bu kalom qarshisida jo'n bir narsa bo'lib qolardi. Bir muddatdan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjiddan chiqib keldilar. Tufayl ham izlaridan yo'lga tushdi. Nabiy akram uylariga yetib kelganlarida Tufayl u zotni to'xtatdi. Avval o'zini tanitdi, so'ngra bunday davom etdi: "Yo Muhammad, sening qavming menga boshqacha qilib tanitdi. Sehr jodusiga mubtalo bo'lmagin tag'in deb ogohlantirishdi. Shunday yomonlashdiki, natijada quloqlarimga paxta tiqib olishdan o'zga choram qolmadi. Biroq baribir qiziquvchanligim tutib kalomingni tinglashga qaror berdim. Mukammalligiga qoyil qoldim. Shuning uchun izingdan ergashib shu yergacha keldim. Endi menga keltirgan diningni tushuntir." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Tufaylni ichkariga taklif qildilar. Islom dinining asoslarini tushuntirdilar. Allohning kalomidan o'qib berdilar. Tufayl hidoyat imomi bo'lmish Rasulullohning so'zlarini tinglaganidan so'ng fikrini shu tarzda bayon etdi: "Xudo haqqi, ushbu dindan ko'ra haq din, o'qiganingdan ko'ra ustun bir kalom bo'lmasa kerak. Men sening diningga kiraman." Tufayl shu tariqa necha yillardan beri butun o'zligini asoratda saqlab kelgan butparastlik kishanlarini uzdi. Qalbini Alloh va rasuliga nisbatan bo'lgan mehr muhabbatdan boshqasiga o'rin qoldirmaydigan tarzda pokladi. Kalima-i shahodat keltirib musulmon bo'ldi. "Yo Rasululloh, men qavmim orasida bobro, e'tiborli kishiman. Hoziroq yurtimga qaytib ularga islom dinini tushuntiraman. Faqat sizdan Allohga duo qilib turishingizni va menga qavmimni ishontirishga qodir oyat alomat berishini so'rashingizni o'tinaman." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Allohim, unga dalil bo'lajak bir oyat alomat ber" deb duo qildilar. Tufayl saodat yo'lining ulug' yo'lboshchisi bilan xayrlashdi va yurtiga jo'nadi. Makkada esa hech kim, eng yaqin mushrik birodarlari ham uning musulmon bo'lganini bilmay qolaverishdi. Nadir bilan Uqba bir necha kunlik yo'l azobidan so'ng Yasrib xurmozorlariga yetib keldilar. Shaharda bir muddat sayr qildilar. O'ng chapni kezdilar. Qaynuqo, Nazir, Xurayza qabilalarining yahudiylari bilan uchrashdilar. Nihoyat yahudiylar orasida bilimdonligi bilan tanilgan eng zukko bir ikki kishiga dardlarini ochdilar. Maqsadlarini tushuntirdilar. Bu odamlar chindan ham o'qimishli, ko'pni ko'rgan kishilar ekan. Ulardan biri bunday dedi: "Sizlarga 3 ta savolni javoblari bilan bayon qilamiz. Bu savollarga payg'ambardan bo'lak hech kim to'g'ri javob qila olmaydi. Agar bu savollarga to'g'ri javob qilsa, hech shubhalanmangki, u asl payg'ambardir. Uning yo'liga kiring va unga itoat qiling. Javob bermasa, soxta payg'ambarligi ayon bo'ladi. U holda bunga qarshi qanday ish tutish o'zlaringga havola." Nadir bilan Uqba bu uchrashuv va suhbat oralarida sir bo'lib qolishini iltimos qildilar. Chunki u shunday chapdas jodugarki, shivir-shivirdan ham bir zumda xabar topadi, dedilar. Shundan keyin tuyalariga mindilar. Qaydasan Makka deb yo'lga tushdilar. Bu orada Os ibn Voil Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'g'il farzandlari yo'qligini ulkan bir illat sifatida olamga yo'ya boshlagan edi. Bir majlisda so'z olar ekan, ushbu fikrni o'rtaga tashladi. U abtardir. Abtar degani nasli davom etmaydigan, zurriyotsiz bir kishi ma'nosini bildiradi. Qiz farzandga zig'ircha ham ahamiyat bermaydigan, avlod faqat erkak farzand vositasida davom etadi degandek bema'ni ishonchga mubtalo bo'lganlar uchun bu voqelik katta bir qusur hisoblanishi tabiiy edi. Ammo o'zidan keyin insonlar orasida rahmat bilan eslashga arzugulik bir narsa qoldirmagan, o'lganidan keyin ham lazzatlanadigan badbaxtlar o'zi asl abtarlar emasmikan? Bu fikr mushriklarga juda xush yoqdi. Qayerda musulmonlarni ko'rib qolsalar,
payg'ambaringiz abtardir deb shilqimlik qiladigan bo'ldilar. Mo'minlarning qalblari qattiq ozorlandi. Nega endi? Gulg'unchadek qizlari bor, o'shalar bilan davom etadi nasllari. Qolaversa u zot xotiralarda mangu yashaydilar deb javob berardilar. Tez orada Jabroil amin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Robbul olamindan salom keltirdi. G'am qayg'uga berilmaslikni, g'amgin bo'lishga boshqalar loyiq ekanligini yodlariga soldi. Albatta biz sizga Kavsarni ato etdik. Bas, siz Parvardigoringiz uchun namoz o'qing va jonliq so'yib qurbonlik qiling. Albatta sizni yomon ko'rguvchi kimsalarning dumi qirqilgandir. Ya'ni benomun nishon yo'q bo'lib ketguvchilardir. Al-Kavsar surasi. Mo'minlar bu surani o'qiganlarida mushriklar o'zlarini qo'yarga joy topolmay qo'ydilar. Yaxshiyamki bu fikr mendan chiqmabdi tarzidagi o'y-xayollar bilan o'ynashga urindilar. Nima bo'lsa ham ko'p yillik tajribalari bor. Aytgan gaplari har doim ayni tarzda ro'y berishga shu qadar odatlanishgan ediki, biroq Abtar laqabini o'rtaga tashlagan kimsa bor. Bir majlisda ushbu oyatlar to'g'risida gap ochildi-yu, Muhammad ham seni abtarlikda aybladi, deyildi. Os ibn Voil sir boy bermagan kishi bo'lib, yelkalarini qisib qo'ya qoldi. Ammo naq nishonga urilgan o'q kabi qalbiga muhrlangan bu so'zlarning ta'siridan qutulish oson emasdi. Bunisi xamir uchidan patir edi, xolos. Dunyoda abtarlik sari tashlangan ilk odim edi uning uchun. Asrlar o'tib ham u kishilar tomonidan la'natlanajak. Nihoyat buyuk hisob kunida ilohiy dargohga turtina yuziga chaplangan bir tamg'a bilan borajak. Tufayl manziliga yaqinlashib kelganida birdan seskanib ketdi. Oldi birdan yaraqlab ketdi. Avvaliga yuz bergan hodisani hech tushuna olmadi. So'ngra bu narsa peshonasida yarqirab turgan bir nur ekanligini payqadi. Anbiyolar sultoni sallallohu alayhi vasallam hazratlarini esladi. Allohim, qavmim meni bu holatda ko'rsa balki yoqtirmas, uni boshqa bir joyga muhrla deya iltijo qildi. Bu daf'a yog'du qo'lidagi hassasiga tushdi. Oldini bemalol ko'rib turar, hassani qaysi tomonga o'girsa, o'sha tomon yorishib ketar edi. Tufayl shu zaylda qabilasiga kirib bordi. U kelar ekan, yo'l davomida unga hamroh bo'lib kelayotganlar ziyoni qabila ahli ham ko'rdi. Tufayl o'sha kecha otasi bilan xotiniga islom dini haqida so'zlab berdi. Ikkalasi ham hech taraddudlanmay iymon keltirdilar. Shundan keyin Tufayl qavmini da'vat etishga chiqdi. Ammo hech bir natijaga erisha olmadi. Haq va eng to'g'ri din shu dindir. Butlar sizlarni hech qanday azobdan qutqara olmaydi desa ham unga quloq soluvchilar bo'lmadi. Jahli chiqqan Tufayl qavmining ustidan shikoyat qilish uchun yana Makkaga yo'l oldi. Yasribga ketgan Uqba bilan Nadir Makkaga qaytdilar. Abu Jahl, Utba, Valid singari 3-4 kishi yig'ilgan majlisda bor gapni so'zlab berdilar. Yahudiylar o'rgatgan savollarni qaytardilar. Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xabar jo'natishdi. Nabi Akram sallallohu alayhi vasallam kelganlarda sendan ba'zi narsalarni so'ramoqchimiz deydi. Marhamat ey Nadir, so'rayver deb javob bo'ldi. Bizga g'ordan panoh topgan yigitlarning ajoyib hollari haqida so'zlab ber. Sharqdan g'arbgacha dunyoni kezib sayohat qilgan ulug' hukmdor haqida xabar ber va ruhning mohiyatini tushuntir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlarga bu narsalar haqida ertaga ma'lumot beraman dedilar va u yerdan chiqib ketdilar. Jabroil amin ushbu savollarning javoblarini albatta keltiradi deb umid qilardilar. Ammo aqshom tushdi hamki Jabroil kelmadi. Ikkinchi, uchinchi kun ham Jabroilni kutish bilan o'tdi. Mushriklar sevinchdan terilariga sig'mas edilar. Ertaga degan edi, ammo mana bir haftadirki hanuz javob bera olmayapti deb malomat qila boshladilar.
Ha, nima bo'ldi payg'ambarimizga? Hali ham javoblarni tartibga solish bilan bandmilar? Endi yolg'onlar nihoyasiga yetdi. Bu safar yengildingiz. Mo'minlar bu istihzoyu kinoyalar to'la mazaxlarga javoban u bir payg'ambardir. Alloh nima desa shuni qiladi deyish bilan kifoyalandilar. Ammo odob, axloq va tarbiyaning ko'chasidan o'tmagan qo'pol, shartdagi mushriklar gap uqmas edilar. Endi Muhammadning xira nayranglari o'tmaydi deya zavqlanardilar. Nadir ibn Xoris ibn Uqba ibn Abu Muayt chinakam qahramonlarga aylanishdi. Ular olis safarlardan yaxshi bir natija bilan qaytishgan, muzaffar zarbani mo'ljaliga urishgan edi go'yo. Ayniqsa Nadir ibn Xoris ko'krak kerib mag'rurlanib yurarkan, kelinglar, sizlarga Muhammadning nayranglaridan ham zo'rrog'ini hikoya qilib beraman der. Atrofiga yig'ilganlarga safarlari haqida eshitgan ertaklarini so'zlab berar edi. Nihoyat 15 yil singari uzoq o'tgan 15 kundan so'ng xushxabar keldi. Jabroil Amin Rasul Aminga Alloh taoloning vahyini yetkazdi. Nega bizni bunchalar intizor qilib qo'yding, yo Jabroil? Jabroil bu savolga o'zi javob qilmadi. Chunki Janobi Haq bu savolga ham Qur'onning bir oyati bilan javob bergan edi. Biz yolg'iz Parvardigoringizning amri farmoni bilangina nozil bo'lurmiz. Oldimizdagi oxirat ham, ortimizdagi dunyo ham, dunyo va oxirat o'rtasidagi barcha ish amallar ham yolg'iz uningdir. Parvardigoringiz unutguvchi emasdir. Maryam surasi 64-oyat.